Когда с Афгана я прилетел. Білесізмі, Афғанистандан қайтып келгенімді, самолеттен аэропортымызға түшім білен манашы бетонны өпкенмен. Бұраст, чөккелеп олгенімче ләбімні теккізгенмен. Этот бетонку я целовал. Біз білен профессионал сұхбатлашмақта. Бәдей санат соқасыда тәлім олген. О түрлі шахарлар ва мәктәплерді тәқсіл олышке муафақ болген. Москва тәсвири санат мәктәбіні мәлігіне яқшы білады. Санкт-Петербург тәсвири санат мәктәбіні қам, Милан мәктәбіні қам. Шының үчін о чізген асарлар, айнықсы пейзаж манзаралары сюжетлері жүді өзіге қос. Уларда қадырдан табиат манзаралары акс еткен. Уларда Алматы вилоятыдаги жойлар чизилген. Фақат кина шу емес. Біз Бурабай манзараларыны көрамыз. Қайсыдыр көзге ташланген joylarni ilg'aymiz. Mamlakatimizni turistik maskan sifatida qabul qilishga imkon yaratuvchi manzillarni tanib olamiz. Bu musavvir ishlarini faqat tasviriy san'atni chuqur o'rgangan odamlargina biladi. Uning kartinalari Yevropaning qadimiy uylari hamda Amerika villalari, Almatidagi tog' chorbog'lari va Nursulton uylarini bezagan. Sergey Risnov olami sokin, qalbga huzur beruvchi muhit peyzajlari va natyurmortlardan iborat. Bunday go'zallikning siri nimada? Uning ishlari taqdim etadigan shifobaxshlik qudrati zamirida qanday sinoatlar mavjud? Afg'on urushi sinovlarini bosib o'tgan muallif atrofdagi tabiatni nazokat va muhabbat bilan tomosha qilishni qanday o'rgandi? U Surikov nomli Moskva badiiy san'at bilim yurtining 3-chi kursidan frontga yo'l oldi. O'shanda to'g'ri yo'l tutayotganiga amin edi. Hozir ham hissiyotlariga quloq solar, atrofidagi olam go'zalligiga nazar tashlar ekan, tabiatning har bir puchmog'ida quyosh sho'lasi mavjudligini ko'radi. Он использует, понятно, все наследие, которое у нас накопилось, но как он это умеет? У озда ягылган меросны бар бойча намайон кылады, ишлетады, уларна озыге бой сөндіріші. Тасвери санат билан достлаша олыши, хамиша мені лол қолдырген, хаяжонге солген. Сергей Риснов, ажойип профессионал пойдеворге иге болген холды. Расымлар дуниосыге оз яндашуыны топа олген. Оз ишларда бой көрсатышы мүмкін болген, қыраларны кәшф еткен ва көрсата олген мусавирлар сырасыге кирады, который он может в своих работах отразить. Природа наша, вся планета и все, что нас окружает, даже вот эти опавшие листья, которые... Tabiat, butun sayyora va atrofimizni o'rab turgan butun borliq, hatto kuzda uzilib tushgan har bir yaproq o'zgacha go'zallikka ega. Go'zallik esa muhabbat degani. O'zimning barcha asarlarim, kartinalarimda men bo'yoqlar vositasida dunyoning naqadar go'zalligini, uni ehtiyotlash kerakligini ko'rsatishga intilaman. Bu dunyoni sevish va asrash kerak. Bunga meni ichki tuyg'ularim, qalbim majbur qiladi. Yuragim shuni talab etadi. Go'zallikni odamlarga yetkazib berishimni istaydi. Ular qanday benazir dunyoda yashayotganini bilishi kerak. Qanday ajoyib olamda yashayotganini bilsin. Go'zallik tufayli odamlarda bir-biriga muhabbat uyg'onadi. И через эту красоту должна прийти любовь друг к другу. Сергей Риснов – это, конечно, художник удивительного характера. Sergey Risnov g'aroyib tabiatga ega rassom. Uning qo'lidan hamma narsa keladi. Turli-tuman janrlarning barchasida bir xilda mukammallikka erishishga harakat qiladi. Shu jumladan tasviriy san'atning turli texnikalarida ham, ayniqsa uning san'atsevarlarni tabiatni sevishga, ijodini kuzatib borayotgan musavvirlarni esa peyzaj janrida ishlashda davom etishga ilhomlantirishi tahsinga loyiq. U atrof borliqqa hayrat ko'zi bilan boqishi, bu hayajonini mo'yqalam bilan mohirona xolsga ko'chira olishi sezilib turadi. Oddiy badiiy vositalar, moyboyoqlar, mo'yqalam, xols yordamida to'lib toshgan zavqa mangulikka ko'chadi. Kichik formatdagi kaftdekkina suratlardan tortib, ulkan maydonlarni egallaydigan monumental asarlargacha yarata oladi. Масляная краска, кисть, холст, но при этом создает произведение, начиная от станковых, то есть небольших по своим форматам, до монументальных, огромных произведений.
чувствуется большой профессиональный опыт. Ulkan professional tajriba mavjudligi, mahorat seziladi. Muqalamdan, materialdan foydalana olishi, g'oyasini, vazifalarini chuqur anglashi yaqqol sezilib turibdi. Turli texnika va usullardan foydalanib, qirralarini namoyish qiladi. Ayni vaqtda zimmasiga olgan vazifani bajara olishi uchun har biridan mohirona foydalanadi. Shaxsan o'zim uzoq vaqt uni tanimaganman, ammo ishlarini ko'zdan kechirgach, qayerlardadir ularni xotiramga tashlab qo'yganim, qaysidir fikrlar uyg'onganini xotirladim. Где-то для себя что-то отметила. С самого детства я видела мольберты, холсты, запах красок. Juda yoshligimdan malbertlar, xolslar, bo'yoq hidi menga tanish. Bu esa menda tasviriy san'atga muhabbat uyg'otdi. O'zim ham kartinalar chiza boshladim. Bu narsa genlarga, irsiyatga bog'liq bo'lsa kerak, san'atga aynan tasvirlarga muhabbat ham. Aslini olganda men umr bo'yi bu jarayon qanday ketishini kuzatib kelgan ekanman. Juda oddiy inson, oddiy va mutlaqo erkin. У меня было много возможностей, допустим, жить в Москве, Санкт-Петербурге, в Киеве, Минске. Менде дейли көп мәрте Москва, Санкт-Петербург, Киев, Минске яшаш имкониятты болген. Мен эсе ватандамын. Калбымда ватанпарварлик күчлі шекілді. Алматы назарымда дүниодагі ең гүзелі жой. Тоғлы корларымыздан тортып, масафа әттегі 70 километр. Бұ ерді барча түрдегі иқлымге еге худудлар бор. Сахролардан тортып, кадеми орманлары гече. Америкада Гранд Каньон, бізде эсе Чорын мәвжуд. Алматы, уның Чор атрофы, дүниода ең бетакрор замин. Тарифлаш қиын. Худды, яратучы хамма нәрсені кафтик жойда жәмленгенге оқшайды. Алматы, унге яқын жойлар барча-барчасы. Біріншіден мен шуерді тұғылгенмен, мәктәпні түгеттім. Алматы мәркәзідегі 4-інші сонлы Пушкин номыдегі мәктәпні. Жахонның қайсы қысымда яшауеткен болсам хам, Алматы хамеше юрегімді. Закончил здесь школу, 4-я школа имени Пушкина. То есть я родился в центре Алматы. Где бы я ни находился, у меня вот Алматы всегда в сердце. Любовь к природе, любовь к окружающему миру – это, собственно, то, что вдохновляет автора. Табиатке, атроф-мухитке мухаббат, барчасы муаллифни ижод қилишга чорлайди, илҳомлантиради. Бепоён осмон, унинг тасвирлари ичида айнан кўк тасвири энг мураккаб ҳодисалардан бири. Шунчаки мовий ранг эмас, мовийликда акс этган оппоқ булутлар. Мазкур осмоннинг ҳолати алоҳида масала. Сергей Риснов бу ҳолатни чуқурроқ кўрсатишга интилади. У осмонни кузатишни, турли рангларда беришни ёқтиради, аммо ёрқин, қуёшли кунни кўпроқ танлайди. Мовийлик ҳам лажуварт ранга ўтган вақтни, шундагина картина алоҳида ўзига хос кутилмаган ҳиссиётларга тўла бўлади. Когда голубой аж лазурный, и тогда вся картина, всё произведение наполняется особенными красками, особенным ароматом даже. Вы знаете, он очень спокойный человек, и работы у него тоже очень. Білесізмі, о жуда вазымын адам, яраткен ішлер хам шошқалақликни яқтырмайды. Рухи сакиллик намунасы кәбі. Албатта, онда ерік харакетлер білен чизілген орылар бар. Қат-и харакетлер білен, амма барыбір о ерді хайот сивар ярқын ранглер устырлик қылады. Оларны күзеткен ингізді яшашны істейсіз. Он берет совершенно разные тематики. У мутлақо түрлі мавзуларге мұражат етеді, түрлі түман ішлерні ройопке чықара алады. Юксек махаратлы профессионал біраз ойлап көрады, біраз сынап көрады. Шындан кейін өзі ішлеоткен жанрдаге харқандай вазифаны халқылады деген гәп бар. У хаммасыны ұддалашы түрген гәпке оқшайды, хамеше ізләніштаге шахс. Сергей Риснов ішлері өзі білен табиат рухиятіні тәшейді. Уларның хаммасы ярқын ва хайоти, жошқылығы білен байрам ва бақт қысын ұйғатады. Иліқлік ва еңгілік тақты метучі ранглар палитрасы. Ранглар ұйғылығы кішіні хайратландырады. Улар жүді яқымлы, қияшлы күн кәбі нұрафшан. Уның жазыбадар картиналары шо жүмладан импрессионизм үслубыдагі асарлары жүді юксек тұйғыларыны ұйғатады. Батынымыздагі хисларге құлақ соли атып, ұшбу гүллер, дарахтлар, құшлар аламыда имкон қадар көпроқ қолышны істейотганымызны сезамыз.
Musavvir Sergey Risnov taqdim etgan asarlarni tomosha qilganda sayyoramiz naqadar go'zal ekanligini anglay boshlaymiz. Ammo rassom asarlari mazmuni shunchaki ko'z ko'rib turgan go'zallikni taqdim etishdan iborat emas. U ko'zimiz tushgan narsalar tufayli yuzaga keladigan subyektiv munosabat, hissiyotlarni ham gavdalantiradi. После Афганистана это однозначно. Мы сейчас живем, да? Мы как бы в трехмерном мире. А там, там. Hammasi Afg'onistondan keyin bo'ldi. Biz hozir go'yoki 3 o'lchamli dunyoda yashaymiz. U yerda esa o'zingni 4 o'lchamli dunyoga o'tib qolgandek his qilasan. Einstein qarashlariga o'xshaydi. 4-chi o'lcham tezlik, jadallik. U yerlarda 1 daqiqa, 1 soat kabi yoki 1 soat, 1 soniya kabi o'tishi mumkin. Afg'onistonda xizmat qilgan yigitlar so'zlarimni tasdiqlay oladi. Buni so'z bilan tushuntirish qiyin. Ko'plab rassomlar o'z polotnolarida 4 o'lchamli dunyoni gavdalantirishga urinadi. Mashhur Leonardo da Vinci, Gioconda asari bilan bunga juda yaqin kelgan. U yerda 4-chi o'lcham sezilib turadi. Aynan o'sha asarida tasvirlagan. Biroq bu kartinani ko'p yillar davomida ishlagan, ko'p izlangan. Pablo Picasso ham shunga harakat qilgan. Самый близкий к этому подошёл. Это известная работа Джоконды Леонардо да Винчи. Там чувствуется четвёртое измерение. Вот именно в этой работе. Но он ее писал сколько лет? Сколько лет работал над этой работой? Пабло Пикассо пытался. Понятно, здесь без любви не обойтись. К своему делу, к своему ремеслу. Albatta, bunda o'z ishiga, o'z kasbiga muhabbat mavjud. Shunga qaramay oson emas. Vaqtni qisqartirish yoki cheksiz imkoniyatlar qadar kengaytirish va mutlaqo turlicha bo'lgan turkum kartinalar yaratish. Texnikasiga ko'ra, yondashuviga ko'ra har xil bo'lgan asarlar. Ha, yana shuni ham aytish kerakki, bular hammasi musavvir qalbini egallagan ulkan muhabbat yoki uni sevintirgan boshqa biror narsa tufayli dunyoga keladi. Что может быть прежде всего порадовать самого художника? Мне кажется, что это его фишка запечатлеть нашу природу. Вы знаете, у нас с ним очень разные. Назарымда унинг озиге хослиги шунда. Бизнинг табиатны қағозге мухурлаш. У билан услубларымыз мутлақо турли туман. У реализм, мен экспрессионизм услубида ижод қиламиз. Менда мана бундай ҳамма нарса бетартиб, унда эса ҳар бир навда ўз жойида. Ўхшашга интиламан, лекин биз мутлақо бошқа-бошқа одамлармиз. Шунинг учун унинг ишларидан бирор нарсани нусха қилиб олмаганман. Зеро ҳар бир инсон ижодкор, бетакрор. Унинг ишларида ўзи, менинг ишларимда мен борман. Аммо ундан олган бебаҳо бойлигим бор. Тасвирий санъатга муҳаббат, муҳаббат одамларга ҳамдардлик. Любовь, сострадание к людям. Что касается красок, у Сергея Риснова такой. Ranglarga kelsak, Sergey Risnov odatda ochiq, ba'zan jadallashtiruvchi jilolardan foydalanadi. Bunday palitra tomoshabin qabul qilishi uchun murakkablik tug'dirmaydi. Ayni vaqtda undagi kompozitsiyalarga alohida e'tibor qaratilishi lozim. Ularni qanday shakllantirayotganiga e'tibor bering. U aynan o'sha tabiiy landshaftlarni juda tor vertikal formatlarga joylashtiradi. Bu esa har qanday musavvir uchun juda murakkab. Совершенно узкие вертикальные форматы. Это достаточно сложно для любого живописца. Sergey Risnov tasviriy san'atini shoirona deb atash mumkin. Uning natyurmortlaridagi har bir maysa, har bir gulbarg va meva ilhom bilan, nozik lirika bilan yo'g'rilgan. Balki shuning hisobiga uning barcha kartinalarida mavjud bo'lgan nigohlarni o'ziga jalb etuvchi nozik mardonavorlik, ular tomoshabin uzoq ketishiga yo'l bermasligi siri ham balki shundadir. Va bunda peyzaj yoki natyurmort chizilgani mutlaqo muhim emas. Uning ishlaridan har biri o'zida go'zallik, uyg'unlik, sokinlik va ayni vaqtda kuch-qudrat, hayotsevarlik va energiya jamlagan alohida olam. Мне его работы
все нравятся, особенно сейчас. Менге унинг барча ишлари ёқади. Уларда умр бўйи картиналар устида ишлаган инсон маҳорати сезилиб туради, аммо вақт ўтиши билан ҳар биридаги яхши жиҳатлар тобора кучайиб боради. Мастерство, можно так сказать, и они становятся всё лучше и лучше. Если брать, допустим, натюрморт, в переводе на общий язык, это мертвые цветы. Натюрмортны алып карасак, асада бу сөз тарджимасы өлі гуллар деген мананы білдирады. Амма мен улар тирик болышын истеймін. Яни, натюрмортларны чизеоткенімді, уларыга өз калбымны жойлашырышке интилемін. Мен барча ішларымда калб, ярогулик, езгулик болышыга интилемін. Одамлар менің ішларымны тамаша кілгеніда, улар юрегіге зия кирады. Мен буны анык білемін. Людей появляются мои работы, они становятся лучше. Это я точно знаю. Я всегда поражаюсь, как плоско основа холста. Hamisha холст asosi naqadar tekisligidan hayratlanganman. Rassom mo'yqalami ta'sirida unda hajm paydo bo'ladi. Qavariqlar, ranglarning ranglarga o'tishi kuzatiladi. Mutlaqo turli tuman yo'llar bilan va buning uchun naqadar ko'p imkoniyatlar bor va Sergey bundan o'z ishlarida naqadar ulkan mahorat bilan foydalanadi. Я влюблён в голубую мечеть на самом деле. Мен мовий масжидни чин дилдан яхши ко'rib qolganman. Bu joyda ulkan quvvat manbai borligi yaqqol sezilib turadi. Juda katta energiya, ijobiy energiya seziladi. Yoniga borishingiz bilan sezila boshlaydi. Мовий масжид muqaddas joy. Голубая мечеть. Святое место. Кроме того, это и уголки далекой Италии. Bundan tashqari Italiya burchaklarini tilga olish mumkin. Musavvir O'rta Yer dengizi tabiatiga mehr qo'ygan deb hisoblasa bo'ladi. Uni turli ko'rinishlarda aks ettirgan. Uning kartinalari Italiyada bo'lmaganlarni ham ana shu muhitga cho'mdiradi. Italyan peyzajlari bilan rom etadi. Sergey ana shunday o'ziga xos kayfiyatni taqdim eta oladi. O'zi tasvirlayotgan soniyalarni to'xtata oladi. Остановить то мгновение, о котором, собственно, он повествует в своих произведениях. Bolaligimdan, go'dakligimdan deyish mumkin. Tug'ilganimdan oq qoshiqdan avval qalamni qo'lga olganman. Это очень сложно, Ну, трудно об этом говорить вообще. Бу жуда мураккаб, жуда қийин. Бу хақда гапириш осон эмас. Сўз билан аниқ айтиб бериш имкони йўқ. Уруш нималигини фақат урушда бўлганларгина билади. У ерда урушда барча ҳиссиётлар кескинлашади, ўткирлашади. Дейлик, зирҳли машинада кетиб бораямиз. Йўлга мина қўйилган. Кўз ташлашим билан кўнглим сезади. Ер остида ётганни ҳис қиламан. Ваҳоланки, у кўзга ташлаб тургани йўқ. Аммо унинг кутиб ётганини аниқ сезаман. Ёнига бориб, зарарсизлантираман. Бу нарсани тасаввур qilish ham qiyin, ammo bu haqiqat. Наверное, пытался защитить, и он считал, что это его долг. Himoya qilish uchun, o'z burchi deb hisoblagani uchun u tomonlarga borgan bo'lsa kerak. Onam bilan 15 yoshidan uchrasha boshlagan, urushga ketganida esa onam uzoq kutgan. Keyin Afg'onistondan qaytib kelganidan so'ng qizi dunyoga kelgan. Unga Viktoriya, g'alaba deb nom berishgan. Viktoriya, uning sog' omon qaytgani, farzandlariga hayot bergani ham g'alaba axir. Urushda bo'lganlar, urushni ko'rganlar u haqda gapirishni yoqtirmaydi. U hammasini unutishga harakat qiladi. Hayotdan esa faqat yorqin, ezgu lahzalarni olishga va o'z ishlarida aks ettirishga intiladi. Взять из жизни самое светлое, самое лучшее и пытается передать все это в картинах своей работы. Человек рожден для того, чтобы вот. Inson o'zini va atrofidagi dunyoni yanada yaxshiroq qilish uchun yaratilgan. Tabiatan u muhabbat uchun tug'iladi. Muhabbat esa qalb kuylayotganini anglatadi. Hamma narsani, butun borliqni, dunyoni sevish mumkin. Любить можно все буквально. Весь, вот я говорю, весь наш мир. Работы, в которых демонстрируется природа,
Tabiat tasvirlangan har bir rasmning o'z siri bor. Menga bunday ishlar hamisha yoqardi. Peyzajlarni har vaqt sevib tomosha qilganman. Aytishlaricha, tabiat manzaralarida erkaklar sira yashirin bo'ladi, chunki ularda makonga monand fikrlash juda yaxshi rivojlangan. Bu narsa meni o'ziga rom etadi. Mazkur peyzajlarga tikilar ekanman, ular birinchi navbatda ko'lamdorligi, perspektivasi, qandaydir eng muhim narsani diqqat markazida tuta olishi bilan zavqlantiradi. Ayni bir vaqtda yuqoriga, uzoqlarga chorlayotgani bilan yoqadi. Умением выхватить что-то главное. И мне понравилось, что есть ощущение движения вверх, вдаль. Мазок, конечно же, это свободный, раскрепощенный. Мой qalamning erkin harakati bu albatta ozod etuvchi, jadallashtiruvchi intilish. Bilasizmi, ba'zida musavvir o'z mo'y qalami ortidan yetib ulgurolmayotgandek tuyulaveradi menga. Ya'ni fikrlari, yorug'lik qaysi tomondan qanday shaklda tushishi kerakligi xususidagi g'oyalari qo'l harakati bilan birga tug'ilgandek. Muallif shundan keyingina yana nima qilishi kerakligini tushunadigandek. Ilhom deganlari mana shu bo'lsa kerak. Muallif uning dunyosiga kirib boradi va o'zini jo'shtirgan hissiyot ortidan shoshilib, ba'zida yeta olmay qolayotgandek. И, собственно, следует за этим вдохновением, иногда даже не успевая за ним. Мне понравились вот эти вот узкие работы, выполненные в узких удлиненных форматах. Tor formatlarda yaratilgan mana shu ensiz ishlar juda yoqadi. Undagi format ma'lum talablarni ko'zda tutadi. Rassom shakllarni uzaytirishga, ayni vaqtda peyzaj naqadar kengligini ko'rsatishga muvaffaq bo'lgan. Peyzaj men uchun qandaydir gorizontallarda joylashgan. Bu yerda bo'yiga ham, eniga ham ishlangan va bu ish muvaffaqiyatli chiqqan. Peyzaj ishlari meni juda to'lqinlantirdi. Barcha asarlari a'lo darajada. Все работы хорошие, каждый по-своему. Sergey Resnov ishlari Qozog'istonda ham, xorijiy mamlakatlarda ham turli tuman ko'rgazmalarda taqdim etilgan. Ular Seattle'dagi zamonaviy san'at muzeyi ekspozitsiyasini bezab turibdi. Uning kartinalariga xos rom etuvchi manzaralar atrofdagi olam naqadar go'zalligini ko'rsatadi. Barcha kechinmalar va hissiyotlar chuqurligi bilan ajralib turadi va uning qalbidan, yurak dukuridan abadiy o'rin olgan. Сижу в кабинете, у меня машинально рука писала. Өз кабинетімді отыргандым. Қолларым өз-өзден чиза бошлады. Мусавир, мусавир, мусавир. Бу санат, хар қандай тағдыр тұхбасы шекілді. Неге енді мусавир? Хаммасы жүді ғалаты. Лекін асыда хам, хаммасы шындай болген. Хар қандай мусавирны олсаңыз хам, илгарылап кетеуеткен шахс, мәдәниет дарғасы. Рассом атрофыдагі дүнионы өз қалбыдан өткізады. Умуман олганда, уларның хар бірі хайот файласуфы, умыр шындай мураккаб нәрсе. Амма мусавирлар хар қандай шарайт ham o'zidan so'ng kelgusi avlodga nimadir qoldirish uchun ishlashga intiladi. Художник не может не передать настроение, но вот чувствуется, что он Musavvir kayfiyatni bera olmasligi mumkindir, ammo hissiyotlarga kelganda u tabiatni tomosha qiladi, har bir obyektga mehr bilan qaraydi. Go'yo birinchi marta ko'rayotgan kabi qabul qiladi va uning o'z ishiga munosabatini anglash darajasida bo'lgan ko'rinishda taqdim etadi. Uning tabiatga mehri, muhabbati betakror. Har bir ishida tabiat nimasi bilandir ishtirok etadi. Albatta, u zavqlanadi ham. Xafaqonlikda chizilgan kartina tomoshabinni bu qadar sehrlab qo'ya olmaydi. Есть вот это вот восхищение той частью природы, которую он пишет. Конечно, есть настроение. Без настроения любая картина, она, наверное, не будет так впечатлять зрителя. Я знаю, что Сергей работает достаточно быстро. Вот такой объем произведений, как Сергей Реснов yetarlicha tez ishlashini bilaman. 20 tacha monumental holsni o'diyarla 30 kunda tugatishga muvaffaq bo'ldi. Shunday holat bo'ladiki, ijodkor o'zini to'xtata olmaydi, tinmay ishlaydi. Asarlar quyilib keladi, barakali palla bo'ladi. Shu bilan birga Qozog'iston tasviriy san'atida jadal, aniq tomoshabin uchun tushunarli shaklda eng go'zal mavzularda tabiat, gullar, daraxtlar, osmon, obi hayot haqida tasviriy san'at usullari vositasida ishlay oluvchi Muallaflar borligi kishini quvontiradi. Bir so'z bilan aytganda, ijodkor go'zallik haqida hikoya qiladi. О самых красивых темах, о природе, о цветах, о деревьях, о небе,
о воде, ну, в общем-то, о прекрасном. Uning biografiyasi sahifalarini takror va takror varaqlar ekanmiz, ko'zlarida uzoq Afg'onistondagi vayrona va portlashlar, janglar vaqtida nobud bo'lgan o'rtoqlari haqida xotiralar qolgan bo'lsa-da, chizgan suratlari shu qadar musaffo, sokinligiga ajablanamiz. Unda dahshatli o't olov ichida yordam bergan, bugun ham ijod qilishiga, yangi narsalar yaratishiga imkon berayotgan hayotiy quvvat mujassam. Yana musaffir nigohidagilarni tomoshabin kuzata olishi uchun hamma narsani taqdim etgan va biz ko'ra olamiz.